Alaykum hammaga. Yaxshimisizlar, yaxshi dam olasizlarmi? Quyosh, havo zo'r. Xudoga shukur, palto, kurtkalarni yechdik. Yengil bo'ldik. Kuni bo'yi o'qishda. Ay, где наши очки? Очки olish kerak. Dokument ishlarimiz bilan juda ham bitirishga ham juda ham ko'p dokumentlar kerak. Hammasini ekan. Endi boshga tushdi. Qilib yuribmiz. Ovora. Manikini olma. Taqvosi. Shunaqa, yaxshimisizlar, yaxshi dam olyapsizlarmi charchamasdan? Nima o'zgaring? Olib berar ekan. Oy, ochimiz juda ham band, namcha passivsizlar. Deyishlar aniq. Intervalga aktiv bo'lamiz. Bo'ldi, endi ko'z ochildi. O'qishdamiz kuni bo'yi. Rossiyani chiroyli uylarimiz. Endi bilasizlarmi, hozir nima qilamiz? Agar ochiq bo'lsa, anchadan Kofe beri ichish kerak birinchi. Umuman hech narsa yemaganmiz, hali qorin ochib ketdi. Endi nimadir qilamiz. Pitsa pishirardi, agar bor bo'lsa pitsa yerdik. Ko'ramiz.